bu bir yıxladım. Yox, aval bunu yiysən, kim ki təsən dedi ki, kelinam o da mən derdilər. Zurnam, zurnam, yedirdi. Sen kursan, sana mən kullikki o gəmən derdi fakat. Turmush o'rtog'i tomonidan ayovsiz kaltaklab kelinib, pampers yeyishga majbur qilingan samarqandlik Mustahkam Vahobova voqeasi bugungi kunda o'zbek jamiyatida uchrab turguvchi ayollarga nisbatan zo'ravonlik holatlari hamon dolzarb masala ekanini ko'rsatmoqda. Turmush o'rtog'i tomonidan kaltaklanayotgani tasvirlangan videoning tarqalib ketishi ortidan jamoatchilik e'tiboriga tushgan Mustahkam hozirda davlat himoyasiga olingan. Suhbat bo'lib o'tgan joy sir qolishini istagan Mustahkam BBC bilan o'zining boshidan o'tganlari, o'zbek jamiyatidagi ayolning qadri, ayollarga nisbatan zo'ravonliklar borasidagi fikrlarini o'rtoqlashdi. Mana xabarlarda sizni shunday vaziyatda, shunday hayotda 8 yil davomida yashaganingiz haqida yozishmoqda. Bu haqiqatmi? Haqiqat. Ya'ni hayotingiz 8 yil davomida zulm ostida bo'lgan. To'g'ri, mandan intervyu olishganda o'zim primoy efirda aytganman. Hayotimni boshidan oxirigacha 8 yil mobaynida nima bo'lib o'tganini. Nega shuncha yil davomida qanday qilib chidab yashadingiz? Nega hech kimga arz qilmadingiz yoki hech kimga dardingizni aytmadingiz? Endi bilasizmi? Birinchidan o'zim men yetim deyman, otasi katta bo'lganman. Bolalarimni otasi katta qilmoqchi emas edimman. Chidab, sabr qilib kelganmanki, erimni aqli kirib qoladi deb sabr qilib kelganman. Ikkita bolam ulg'aysa yaxshi bo'ladi. Erimni ham yoshi katta bo'lib ketsa agar o'ziga keladi deb sabr qilib kelganman. Aytaylik, agar o'sha video tarqalib ketmaganda bu hayotingiz yana davom etgan bo'lardi. Endi agar shu kaltakning tagidan o'lmaganimda yana shu davom etardi. Sakingizni oldin ham chiqqan xabarlarda bir joyiga e'tibor berib turib, qiziqish uyg'onganda aytgansiz, meni hayotdagi yagona aybim yetimligim. Bolaligingiz haqida ozgincha gapirib bera olasizmi? Endi bolaligimga kelsak, 2 yoshligimda otam bilan onam ajrashib ketgan. Onamni endi bolasi bo'lmaydigan bo'lib qolganda boshqa tug'ilmaydigan bo'lgani uchun shu otam bilan ajrashgan bular. Bitta qiz farzand bilan qolmay deb otam boshqa ayolga uylangan. Shunda onam bilan otam ajrashib ketganlar. Meni bobom tog'amnikida men katta bo'lganman, bobom katta qilganlar. Nima uchun bunchalik hozir qayerda yashayotganingizni bunchalik sir saqlayapsiz? Endi birinchidan qo'rqaman. Chunki ular meni qidirishyapti. Buni nima deb tushunish mumkin? U oila tomonidan tahdidmi yoki ular siz bilan yarashishga harakat qilishmoqda? O'g'lini chiqarishmoqchi. Men bilan meni olib ketib. O'g'lini chiqarishmoqchi nimadanda? Shov-shuvga sabab bo'ldi bu narsa. Ya'ni bu Samarqandlik kelinni hokimiyat, Samarqand hokimligi yarashtirmoqchi ekan. Degan. Haqiqatan bo'lganmi bu? Endi menga ham shunaqa yetib keldi. Shunaqa qilmoqchi deb. Men o'zim ham qo'rqib qoldim rostini aytsam. Lekin shu aytib o'tsam hokimiyat hozir menga qarayapti. Ya'ni g'amxo'rlik qilishdi. G'amxo'rlik. Bu voqealar ovozi bo'lgunga qadarchi ularning munosabati qanday bo'lgan bu voqea nisbatan? Endi bundan oldin kelishgandi-yu. Qarashgandi-yu. Nega bu darajada bo'lmagan? Shu joyda bir narsaga oydinlik kiritib ketaylikda. Siz o'sha video tarqab ketgunga qadar oiladagi zo'ravonlik, kaltaklanishingiz ustidan arz qilgansizmi biror joyga? 2 marta arz qilganman va 2 marta o'zim bosh tortdim. Qachon arz qilgansiz? Birinchisi 2013-yil mart,
o'z jonimga qasd qilganman. Ikkinchisi qachon bo'lgan? Ikkinchisi 2018-yil pampers yedirgan vaqti. Ochig'ini aytganda, bugungi intervyuimiz davomida man shu pampers voqeasini eski olmoqchi emasdim, o'zingiz eski oldingiz. Hozir bu voqea atrofida har xil farazlar, har xil gaplar, taxminlar yuribdi. Kimdir bu voqea bo'lmagan deydi, kimdir bu darajada bo'lmagan deydi. O'zingizdan eshitsak, qanaqa bo'lgan shu voqea? Shu noyabr atrofida qaynsinglim bilan biz o'zaro shu tortishib qolganmiz. Buni keyin erim 2 oydan keyin bilib qoldi. Qaynsinglimni, qayna opamni kichkinasi aytgan erimgaki, shu xotining bilan opam shu o'zaro nima tortishib qolgan deb. Shundan bizning nimamiz boshlangandi. Uyga kelib, eshiklarni qulflab, urdi, to'posladi. Keyin bor, uyimizda kuchugimiz bor. Kuchukni axlatini topib kel dedi. Kechki payt edi, uje soat shu 9:30 unlar atrofida edi. Chiqdim, yo'q deb kirdim yana. Bor, tualetdan axlatni olib kel dedi. Tualet endi bilas chuqur, ololmadim deb aytdim va ko'rdimki, uje bo'lmaydigan darajaga bo'lyapti. Qochmoqchi edi darvoza oldiga. Darvozadan mana uje olib kirdi. Ko'rdida qochmoqchi bo'lganimni. Olib kirdi, o'zi eshikni qulflab, musorni kovlab, 3 kunlik pampersni musorkadan olib uyga olib kirdi. Keyin ichini nima qaychi bilan yordi-yu, gashokka to'kdi. Buni yeysan dedi, men aytdim. Iltimos, bunaqa qilmang, mayli menga ko'nglingiz bo'lmasa ketaman. Bolalarimni даже qo'yib ketaman deb rozi bo'ldim. Ko'p yig'ladim. Yo'q, avval buni yeysan, keyin ketasan dedi. Piyodan o'g'ilcham yig'ladi. Dadajon, urmang, unaqa qilmang deb. Sen o'chir ovozingni, o'zing o'yinga nima sherik bo'lib pampers yeysan dedi. O'g'ilcham 3,5 yosh edi. 3,5 4 yoshlarda. Keyin shu boshimga urib-urib pampersni yedirdim. Buni qanday yeyman desam, shu osh balamni qanday yeysan, shunaqa yeysan deb ko'rsatdi qo'limni. Keyin zo'rlab-zo'rlab yedirdi. Bir tarafdan uni hididan qusgim keldi. U yerdan qusayapman, bu yerdan yediryapti. Qusganingni ham yeysan deb qusganimni ham yedirdi. Bo'ldimi, bo'ldimi dedi. Yo, oxirigacha yeysan dedi. Keyin oldimga bir grafin nimani qo'ydi, suvni. Davay bu bilan ichib ichib yeysan endi, borsin dedi. Keyin yig'lab yig'lab zo'ravonlik bilan yedirdi va 2 soat oldimda qarab o'tirdi hazm bo'lguncha. O'zi chiqib ketsam agar bu yana qusib chiqaradi deb oldimga o'tirdi. Eshiklar hamma joy qulf, uyda hech kim yo'q. 10:30 atroflarda pampersni yedirdi. Va soat 12:00 uydan chiqib ketdi. 12:00 oshgan payti, eshiklarni ochgan payti taksi chaqirdim. Shu yaqin qarindoshim uyiga borib, shu yerda uyiga kirdim, уже hushdan ketganman. Lekin shu hushdan ketgan paytim so'roq qilishgan mani. Faqat skor pampers yedirdi deganman. Ularga birdan shu skorga vazif qilgan, ular kelgan skor aytganki, ulgura olmaymiz, havasiga borishiga shu yerga qilamiz deb hamma narsani aytgan, bular tayyorlab berishgan. Ichimni tozalab oldimda 3-4 soat doktor bilan medsestr o'tirdi. Keyin o'zlari shu paytda ham xodimlarga ariza tashaganlar. Ariza ko'rib chiqilgan?
Ariza ko'rib chiqildi, manga sud ekspertizadan o'tishga rozimisiz deb aytishdi. Ma roziman deb направление oldim. Shu sud ekspertiza kuni qaynatam bilan qaynsinglim keldilar oldimga. Bu 5 kundan o'tdi-da. Shu 5 kun oralig'ida pampers yegan paytim уже qo'l oyog'im ishdan chiqayotgandi. Shol bo'lgandek bo'lib qoldim. Ishlamadi qo'l oyog'im. Badanimga ozginasi tarqab ketgandi. Infeksiyani. Keyin bular kelishdi. Bular bu bundan xabari yo'q ekan. Erim aytgan ekanki, gashukda qizchamni axlati bor edi. 2 marta yuziga surtdim. Shuning uchun ketib qopti degan. Lekin mana orqamdan kelishganida уже bilishdi, что pampers yedirgan manga mazam yo'q, yotibman. Qaynatam kechirim so'rab boshqa qaytarilmaydi deb shu qaynisinglim даже yig'lagandi. Ukasini qilig'iga shunchalik baxshi bo'ladimi deb. Shu vaqtga qadar o'zingizni oiladagi zo'ravonlik qurboniga aylanayotganingizni hech o'ylab ko'rganmisiz? Yoki buni odatiy hol, turmushda bo'lib turadigan voqealarga yo'ygansizmi? Kaltaklanishingizni. Yo, endi bilasizmi, bu odatiy hol deb bo'lmaydi bu narsani. Chunki shu 8 yil mobaynida sani hech kiming yo'q deb mana yetimsan, qulsan deb kamsitib kelganda bu odatiy hol bo'lishi mumkin emas. Ham urardi, ham so'zlari bilan mani kamsitardi-da. Itdek yuribsan-da bir kosa ovqatni yeyapsan, qulsan. Sani man qullikka o'rganman derdi faqat. Aytaylik, farzandlaringiz bo'lmaganda bu holatga o'z vaqtida chek qo'ygan bo'larmidingiz? bo'lardi. O'zingizni ahvolingizga tushgan boshqa ayollar haqida eshitganingizni nimalar xayolingizdan o'tadi? Ya'ni eri tomonidan kaltaklanayotgan ayollar haqida eshitganingiz. O'ylashimcha, bu voqealardan keyin ko'proq e'tibor qarata boshlagan bo'lsangiz kerak. Endi Ya'ni bunday ayollarni taqdiriga demoqchiman. man aytardimki, shu birinchidan odam o'zini hurmat qilishi kerak ekanda, sevishi kerak ekan. Agar odam o'zini sevmasa, hurmat qilmasa, sizni boshqalar ham hurmat qilmas ekan. Aytadiku, avval sen o'zingni sevishni o'rgansang, boshqalar ham seni sevadi deyishadiku, shu gap rost ekan. O'zbek jamiyatida ayolning qadrini bunchalik past ko'rilishi, ya'ni ayrim odamlar tomonidan, ayrim shaxslar tomonidan nimadan dalolat berishi mumkin? Nima uchun ayolning qadri ayrim kimsalar oldida bunchalik past? Endi o'zimni fikrimni aytaman. Shu necha bor men ham yig'laganman. Nimaga mani buncha kamsitasizlar? Siz qaynanamga vaqtida siz ham kelin bo'lgansiz degan paytim qaynanam aytardiki, kelin to'y bo'lib keldimi qul bo'ladi deganlar. Kelinmas qul bo'ladi deganlar. Kim bitta narsa gaplari borki, kelin ham odammi derdilar. Balki tanganing ikkinchi tomoniga qararmiz. Balki men o'zingizni tan oldingiz, qadrimni bilmagandim, o'zimni sevmagandim. Balki ayollar o'z qadrini bilmagani uchun shunchalik darajadagi voqealar yuzaga chiqayotgandir. Endi biz ayollarga shu boshidan o'rgatganki, to'y bo'lgan joyingda tinch yasha, sabr qilib yasha. Man uydagilarman, shu ammam, shu qatta toshni suv olib ketmaydi. Sabr qil. Boshidan shu tarbiyalashsa, chida yo'qligiga ham, borligiga deb kelishgan. Keyin o'zbekchilikka borku qaytib kelgan qiz odam shu ota-onasini uyaltirib qo'yadi deb shularni ham o'ylagan. Ya'ni demoqchisiz, ayollarni kaltaklarga, oiladagi zo'ravonlikka chidab yashashining yana bir sababi bu jamiyatning ta'siri. Ota-onani hurmati tushmasligi uchun
qaytib kelsangiz bunaqasi qaytib kelgan deb gap so'z bo'ladi-ku. Shuni ham o'ylaganman. Insonni o'zini qadrini, ya'ni jamiyatdagi obro'si, jamiyat oldidagi shanini o'ylab turib, o'zining qadrini toptalishiga qarab turishi bu normal holatmi? Yo'q. Agar o'sha video, tarqab ketgan video bunchalik shov-shuvlarga sabab bo'lmaganda, siz shu darajadagi e'tiborga, shu darajadagi qo'llab-quvvatlashga ega bo'lardim deb o'ylaysizmi? Yo'q. Ya'ni sizga hech kim e'tibor bermagan bo'lardi agar shov-shuvga aylanmaganda. Men shunday deb o'ylayman. Bu nimani anglatishi mumkin? Bu jamiyat davlat tomonidan ayollar huquqi ta'minlanmaganini anglatadimi bu? Endi bizning O'zbekistonda boshqa davlatlardan ko'ra ayollarning huquqi boshqa davlatlarda ayolga qo'l tekkisi uje qattiq choralar bordi. Bizlarda bu daraja emas. Mana boshingizdan o'tdi. Himoyaga olindingiz ham. Qanaqa kamchiliklar bor ayollarni himoya qilish yo'lida? Nimalar qilinish kerak yana? Ya'ni sizga o'xshagan yosh qizlarning hayoti barbod bo'lmasligi, yoshligi xazon bo'lmasligi uchun yana nimalar qilinish kerak? Ham jamiyat ham davlat tomonidan. Birinchidan shu davlat tomonidan o'ynaymanki, shu huquq yaxshiroq nima qo'yish kerak, huquqi ayolning huquqiga mos. Keyin mahallalar nima qilish kerak edi? Ko'rib yurish kerak, qaysi oilada qanaqa mojaro bo'lib turib, shunida fikrsi bo'lishlari kerak deb o'ylayman. Bizning ham oila mahallada nima deb hamma namunali deb o'ylardi, lekin bilasiz-ku, uyni ichini hech kim bilmaydi. Shunga qarashlari kerak deb o'ylayman. Jamiyat tomonidanchi? Masalan, ayollarning bolaligidan, ya'ni qizlarning bolaligidan ta'limiga ko'proq e'tibor qaratish, ularni mustaqil shaxs sifatida tarbiyalash muhim deb o'ylaysizmi? Ha, shu qizlarga avvalan bizda bilasizmi, qanaqa tarbiya berishadi? Chidaysan, shu uyga bordingmi? Kimisan, qaytib arazlashib deb tarbiyalashdi, lekin o'zini sevishni tarbiyalashmaydi. O'zingni sev, qadringni bil deyishmaydi. Men buni aytmoqchimanki, endi har bitta ayol bitta qo'l ko'targan bilan ajrasin demoqchi emasman. Lekin mana bu darajada xo'rliklarga, zo'ravonliklarga chidashim mumkin emas. Ayol xo'rliklarga, zo'ravonliklarga yaratilmagan deb o'ylayman. O'zbekistonda shunday hol keng kuzatiladi, bu ko'proq davlat hokimiyati tomonidan. Oilada qandaydir muammo tug'iladigan bo'lsa, er-xotinning o'rtasiga sovuqchilik tushadigan bo'lsa, ular hech narsaga qaramasdan er-xotinni yarashtirishga harakat qilishadi, ya'ni yarashtirish instituti. Bunga nisbatan fikringiz qanday? Yarashtirishim yaxshi, nimasi yo'q, yomon emas. Ba'zi oilalar bor, shu oddiy narsaga ajralib ketyapti-da. Man tarafdori shu yarashtirish tarafdori, lekin mana ahvolimga tushadiganlarni lekin yarashtirib bo'lmaydi. Kelajakda rejalar qanday endi? Ya'ni bu voqealar o'tgandan keyin, ozgina o'zingizga kelgandan keyin nimalarni rejalashtiryapsiz hozir? Xudo xohlasa shu birinchidan salomatligimni tiklab olsam, nasib bo'lsa ishlayman, xudo xohlasa harakat qilaman ishlashga, o'qishga kirishga harakat qilaman. Bolalarimga ham ota ham ona bo'lishga o'zimni tiklab olishim kerak.